Assalomu alaykum, omonmisiz, xayrli tong, muvaffaqiyatli 101 kun, 74-chi kunidamiz. Bugun eng sharafli ummat kitobini so'nggi sharh kunidamiz. Menga eng yoqqan ikkita mavzu haqida ozgina so'zlab bermoqchiman. Bu tavba qiluvchilar hamda Allohdan qo'rqib ko'z yosh to'kuvchilar haqida bo'ladi. Odam bolasini hammasi xato qiluvchidir. Xato qiluvchilarda eng yaxshisi bu tavba qiluvchilardir deb marhamatlar payg'ambarimiz alayhissalom. Ya'ni gunoh qo'yish, xato qo'yish bu bandaga xos narsa. Farishtalardan farqli ravishda bizda nafs bor. Lekin hayvonlardan farqli ravishda bizga aql berilgan. Kecha kim Mirzo aka degan qadrdonimiz bir ajoyib eksperiment aytdi, tajribani. Bir maymunni qafasga solib, sal uzoqroqda lekin qo'l yetmaydigan joyga bananlarni ilib qo'yishgan ekanda, bananlar xo'p qo'shgan yerga. Va oldiga bir tayoq qo'yib qo'ygan. Haligi bor maymun ochqa bananga qo'lni uzatgan, hech yetmagan va 200 marta shunaqa urinib ko'rgan. Axiri o'sha tayoq bilan yonma-yon kelib qolgan paytda tayoqni olib, shu bananni olib ko'rgan va olgan va yegan 200 martadan keyin. Keyin yosh bolachani hali aqlimcha rivojlanmagan yosh bolachani qo'yib xuddi shu ishni qilishganda bola 2-3 marta bananni olmoqchi bo'lib ko'radi. Keyin ololmagandan keyin yonida turgan tayoqni ko'rib, tayoq bilan bananni oladi. Ya'ni biz ayni hayvonlarga nisbatan aql berilganki, uni ishlatishimiz shu xatolarimizni ko'p qilmasligimiz, takror qilmasligimiz uchun. O'sha Alloh taolo bergan aqlni to'g'ri foydalanish hammamizga nasib etsin. Mana bu gap juda mazza qildim, shuni o'qib bermoqchiman. Sizmisiz? Bu ummatga berilgan sharaflardan yana biri shuki, banda tavba qilsa, Alloh taolo gunohlarini yozadigan farishtalarning esidan uning gunohini chiqartirib yuboradi. Qiyomat kuni u Allohga ro'baro kelganida uning qilgan gunohini Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Juda mana shu gap yoqdiki, biz agar har bitta gunohimizni bir-bir eslab qodir qilguncha Allohim birma-bir tavba qilib chiqsak yoki eslolmaganimizni-da qo'shib hammasini Allohim tavba qildim, bundan buyog'i shu tavbamni sobittiraman deb aytsak, Alloh ajabmas gunohlarimizni kechirib hammani esdan chiqartirib yuborsa, qiyomat kuni sharmanda bo'lishdan saqlagan deb bobolarimiz duo qilardi. Yoshligimda esiman, katta otalarimiz birga namoz o'qib qolsak, Alloh bizni qiyomat kundagi sharmandagarchilikdan saqlagin. Biz endi kichkina bo'lganmiz, nimaga sharmanda bo'lar ekan? Lekin yoshingiz katta bo'lib, xatolaringiz ko'paygandan keyin qo'rqib qolar ekansiz oxiratingizdan. Alloh saqlasin. Alloh yuzimizni yorug' qilsin qiyomat kuni. Xo'p. Alloh taolo bu ummatning tavbasini qabul qilish, noumid bo'lmaslikka chaqirish va gunohkor bandalarining qalbida umid paydo qilish bilan sharaflantirdi. Ya'ni juda kibor farishtalar bu ummatga 3 narsa uchun havas qiladi deb o'qigandik. Birinchisi, duo qilsa duosini qabul qilaman deb Alloh taolo inshaalloh ijobat qilaman deb va'da berdi. Ikkinchisi, tavba qilsa tavbasini qabul qilaman, shukr qilsa ziyoda qilaman deb va'da berdi. Bu juda katta ne'mat bandalarga berilgan. Shunaqa. Alloh taolo bandaning tavbasidan nihoyatda xursand bo'ladi. Ya'ni Alloh taolo bandasi tavba qilganida sahroda ulovini topgan kishi xursand bo'lganidan ham ko'proq xursand bo'ladi. Ya'ni Allohim tavbani yaxshi ko'radi. Agar adashmayotgan bo'lsam, Baqara surasining 222 oyatida Inna Alloha yuhibbut tawwabin va yuhibbul mutatahhirin deb keladi. O'sha albatta Alloh taolo tavba qiluvchilarni yaxshi ko'radi. Bu yerda mutatahhirin bu doim poklanib, toza bo'lib yuradigan, doim tahoratda yuradigan yoki uzrli holat bo'lib qoladigan bo'lsa, yuvinib, doim poklanib yuradigan bandalar haqida gap ketyapti. Menimcha tavba bu ruhiyatni, insonni ichki dunyosini poklaydigan, yuvadigan bo'lsa, suv bilan tohir qilinadi bu insonni tashqi tomon. Ya'ni inson ichi yu tashqarisini poklab yuradigan bo'lsa, Allohga mahbub banda bo'ladi degan bir go'zal bu yerda
sharaf signal deymizmi? Ajoyib bir dalolat bor. Hazrat Rumiy aytadilar-da, shu gapi juda yoqadi menga. Masnaviyda o'qiganmidim? Kel ey, sen musulmon misan, nasroniy misan, majusiy misan, boshqa misan, kim bo'lsang ham kel. Kel ey, sen agar 100 marta tavba qilib, 100 marta tavbangni buzgan bo'lsang ham kelgin dedi. Bu dargoh juda ulug' dargoh. Alloh rahmat keng, seni qabul qilaveramiz degan ma'noda juda bir go'zal gap aytganki, yoshligimdan shu narsa menga bir umid beradi. Qachonki xato qilsak yoki ayb ish qilsak yoki yuzni qoro qiladigan ishlarni qilib xijolat bo'lsak, shu umid borki, Allohim menga ota-onamdan ham mehribon. Ota-ona bolasi bir yoshlik qilib xato qilib qo'ysa, mehribonda kechiradi. Alloh taolo undan da mehribonroq, faqat bizni tavba qilishimiz kutadi, xolos. To insonni joni mana halqumiga kelib, o'lim yoqasiga kelib qolmaguncha, yoki quyosh g'arbdan botadigan joydan chiqmagungacha tavba eshiklari ochiq. Tavba eshiklarini shu Payg'ambarimiz alayhissalom aytgan ekanlarki, juda men bugun men uchun yangilik bo'ldi bu narsa. Quyosh botadigan tomonda bir eshik bor. Uning kengligi 40 yillik yoki 70 yillik yo'ldir. Alloh taolo bu eshikni osmonlar va yerni yaratgan kuni tavba uchun ochib qo'ygan bo'lib, quyosh shu tomondan chiqmagunigacha uni berkitmaydi. Ya'ni siz bilan biz totir ekanmiz, bizda fursat borki Allohga tavba qilib qilgan xatolarimizni kechirishni so'rashimiz kerak. Va tavbani sharti bor. Tavbai nasuh deb ko'pchilik eshitgan. Hozir vaqtimiz ko'p ketdi. Men u haqda bafichayim gapirib berarman. Lekin tavbada qilgan ishda pushaymonlik. Yana bir ajoyib gap bor. Ya'ni banda agar qilgan ishidan nadomat chekib pushaymon bo'lib tursa, Alloh taolo uni hali istig'for aytmasdan gunohini kechirib qo'yadi degan bir o'qigandim. Bu ham shu Muhammad Hasaniyda eng sharafli ummat degan kitobida o'qidim. O'sha birinchidan pushaymonlik, tavba, chin qalbdan tavba qilish. Undan keyin umrini oxirigacha o'sha gunohni qaytarib qilmaslik. Shular. Xo'p, mayli vaqt bor ekan, ozgina gapiray. Ya'ni ko'z yosh haqida. Tez gapiramanki, ikki ko'zni do'zax tutmaydi. Birinchisi, Allohdan qo'rqib yig'lagan ko'zni, hamda Alloh yo'lida posbonlik qilib tong orttirgan ko'zni. Imom Termiziy hazratining rivoyatlaridan. Bu hadisda Alloh yo'lida posbonlik qilib tong orttirgan ko'zdan murod vatan sarhadlarini dushmandan himoya qilib qo'riqlab kechasi bilan uxlamay chiqqan askarni ko'zi. Ya'ni agar qurbingiz yetsa, chegarada xizmat qiladigan bir askar bo'ling. Agar unga qurbingiz yetmasa, hech kim ko'rmaydigan, hech kim yo'q joyda Alloh taolodan qo'rqib, ko'zingizdan hech bo'lmasa bittagina yo ikkitagina ko'z yosh chiqsin. Qilingan gunohu xatolardan pushaymon bo'lib. Va mana shu ikkita ko'z yosh ajabmas, dunyo va oxiratingizga kifoya qilsa. Sababi o'sha 7 toifa arshni soyasidan boshqa soya yo'q bo'lgan qiyomat kunida 7 toifani biri Allohdan qo'rqib yig'lagan ko'zlar sohibi jannatga olib kirib ketiladigan hisob kitobi inshaalloh tortilmaydigan zotlardan biri bo'lsangiz ajabmas. Shularni eslatib qo'ymoqchi edim. Kattakon rahmat. Bugun bu kitob bilan inshaalloh xayrlashib keyingi navbatdagi kitobga o'tamiz. Doimgidek aytaman, bandaga shukr yo'qni Allohga shukr yo'q deb. Ayozimiz Habibulloh domla do'stimiz, qadrdonimiz akamiz bo'ladi bu kishim. Oybek aka Ne'matulloh qadrdonimiz akamiz. Bular shunday bir yaxshi fayzli kitob tarjima qilibdi. Men bu kitobni qurib yetkincha oz-ozgina bo'lsa ham ulashgan bo'ldim. Endi kimni vaqti bo'lsa, albatta o'qib chiqsin va o'ziga ko'plab foydalar oladi degan umiddamiz. Allohim kuningiz xayrli qilsin. Bugungi ayyom muborak bo'lsin. Inshaalloh bugun safarimiz bor. Qozog'istonga, Chimkentga boramiz. Sayyomdagi Yuksalish Shidir Akademiyasidagi qaddadan o'quvchilarimiz bilan ko'rish uchun boryapmiz. Bugun jumadan keyin chiqib ketsak, inshaalloh ertaga uchrashuv. Shanba, yakshanba kuni Qozog'iston safarda bo'lamiz. Musofirchilikda haqlaringizga duo qilamiz. Bizni ham haqqimizga duo qilib qo'ying. Safarimiz manfaatli bo'lsin. Rahmat kattakon. Salomat bo'ling.